Nafosat, mana jurnalistika sohasida ishlaysiz va bu bo'yicha yaxshigina ta'lim olgansiz. Sir bo'lmasa, qaysi tillarda gaplasha olasiz yoki yaxshi o'rgangansiz? Savol juda ahamiyatli bo'ldi, chunki har qanday holatda bugun til o'rganish so'raladi. Ingliz tilini o'rganganman, naq 4,5 yil davomida va turk tilidan ham B2 sertifikatga egaman, lekin asosan kurslarga borib o'rganganman bu darslarni. Demak, kitoblardan foydalangansiz asosan, buning uchun yaxshigina mablag' ham sarflagansiz. Mablag'ni aytmasa ham bo'ladi, chunki to'lov shartnoma asosida ta'lim olayotgan paytimda til o'rganish yoki ishni tanlaysan yoki til o'rganasan deganlarda naq 1,5 milliondan oyiga to'lab ingliz tilini o'rganganman, turk tiliga ham anchagina sarmoya kiritganman. Bugun esa til o'rganmoqchi bo'lgan yoki o'z bilimini mustahkamlamoqchi bo'lgan yoshlarimiz oldida bir qator imkoniyatlar mavjudligini alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Bu o'sha ijtimoiy loyihalar. Xuddi shunday. Ularning bir nechtasini sanab o'taman. Zakovat, Ibrat farzandlari, Mutola, Wiki stipendiya, UzChess, Ustoz AI shular jumlasidan va ular haqida bugun ko'pchilik biladi. Ham bepul, xohlagan paytingizda zamon va makon tanlamagan holda bir qancha kasblarni va tillarni o'rganishingiz mumkin. Bugun biz aynan shular haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz ham jonli efirda ishtirok etishingiz mumkin. RTV minbari bot manziliga o'z savollaringizni, takliflaringizni yuboring. Biz ekspertlar bilan ularni muhokama qilamiz. Hozir esa e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. O'zbekistondagi yoshlarning intellektual va ijtimoiy yo'nalishdagi loyihalarni qo'llab-quvvatlash bilan bog'liq statistik ma'lumotlar. Yoshlarga qaratilgan o'rganishlar 2018-2020 yillarda olib borilgan tadqiqotda O'zbekistonning 12 viloyatidan, Toshkent shahridan va Qoraqalpog'istondan 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar qamrab olindi. Yoshlarning aholi orasidagi ulushi O'zbekistonda 18 yoshgacha bo'lgan bolalar mamlakat aholisining deyarli 3dan 1 qismini tashkil qiladi. 18 dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar esa 24% tashkil qilmoqda. Ishga joylashishda yoshlarning o'rni. Hozirgi kunda O'zbekistonda ish yoshidagi aholining 46.9% yoshlar, 16-29 yosh hissasiga to'g'ri keladi va ular mehnat bozorida muhim rol o'ynamoqda. Yoshlar bandligi ro'yxatga olingan ish qidiruvchilarning taxminan 12% turli shakldagi bandlikni qo'llab-quvvatlash dasturlaridan foydalanadi. Ijtimoiy xizmatni ko'rsatishning o'zgarishi. O'zbekistonda bolalar, yoshlar va nogironligi bo'lgan ayollarga yo'naltirilgan inson huquqlariga asoslangan yondashuvni joriy qilish ishlari olib borilmoqda. ILO va UNICEF tomonidan bajarilgan O'zbekistondagi ijtimoiy himoya tizimini baholash xulosasida muhim ma'lumotlar o'rtaga chiqarildi. 2023 yilda o'rganilgan moda tadqiqoti 2 yoki undan ko'p turli yoshdagi bolalar deprivatsiya qilinganlikni ochib berdi. Xalqaro tashkilotlarning ma'lumotlariga ko'ra 2022 yilda O'zbekistonda ishsizlik darajasi 9.5% bo'lgan va kambag'allik muhim ijtimoiy masala sifatida tan olingan. Ushbu statistik ma'lumotlar orqali O'zbekistondagi yoshlar harakatlarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan dasturlar va siyosatlar, yoshlar bandligi va ularning jamiyatdagi o'rni haqida chuqurroq tushuncha hosil qilish mumkin. Demak, yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan loyihalar soni talaygina ekan. Shu o'rinda assalomu alaykum, Mehrinoz, sizga yuzlanmoqchiman. Bu kabi loyihalarni ko'plab sanashimiz mumkin va bu bo'yicha soha mutaxassislari anchagina ter to'kishgani ham bor gap. Va aynan bugun yoshlarni bu loyihalarga shunchaki jalb qilishning imkoni yo'q. Ular bugun ko'chadagi reklama yoki ijtimoiy tarmoqlardagi oddiy e'lonlardan shunchaki bu loyihalarni o'rganmaydi va qiziqish bildirishmaydi. Ayta olasizmi, bu loyihalarga aynan yoshlarni qamrab olishdagi qiyinchiliklar nimalardan iborat bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizni shu yoshlar ishlari agentligida loyihalarni ekotizimi shakllandi allaqachon. Hamma loyihalar bir-biriga zanjirga o'xshab bog'langan, bir-biri bilan mantiqiy jihatdan bog'lanadi, bir-birini davom ettiradi, to'ldiradi va eng muhimi har bitta loyihani o'zini mutaxassislari, o'zini egalari qiladi. O'sha bir loyiha bilan, tashabbus bilan bitta jamoa keladi va uni Yoshlar ishlari agentligi qo'llab-quvvatlaydi, xolos. Ya'ni hamma ishni bitta hukumatni tashkiloti qilmaydi-da, bu yerda o'sha yoshlar keng qamrovli va ularning orasida albatta professionallar bor, tashabbuskorlar bor va o'shalarga o'zini tashabbusini qilishi beriladi ko'pincha. Va yuqorida mana Nafosat sanab o'tdilar, juda ham ko'p loyihalar allaqachon yo'lga qo'yildi va ancha jamoatchilikka, yoshlarning orasiga kirishni boshladi.
Hozir boshqa muhim loyihalar haqida o'zini nimalari, tashabbuskorlari, vakillari gapirishadi. Men o'zim aytadigan bo'lsam, o'zim yo'nalishimdan kelib chiqib, shu agentlikda davlat tili masalalari bo'yicha maslahatchi bo'lib ishlayman va o'zbek tilini rivojlantirish, nufuzini oshirish, uni bir vositadan manbaga aylantirishda xizmat qiladigan loyihalar bor. Ularni orasida o'sha o'zbekcha Wikipedia'da ma'lumotlarni ko'paytirishga, sifatini oshirishga qaratilgan Viki stipendiya loyihasi 2 yildan beri bo'lyapti. Mana bu yil 3-chi mavsumiga start berdik. Viki hozir 200 dan ziyod yoshlar Viki oromgohda, Bo'stonliqda yana o'sha maqolalar yozish bilan band 263 mingdan oshdi maqolalar soni. Bilasizlar, boshlanishda 140 mingdan boshlagandik. Maqolalar 140 ming edi. 62-chi o'rindan hozir 42-chi o'ringa ko'tarilgan va natijalar kun sayin oshib boryapti. Endi yana bu qisqa muddat ichida. Ha, bu qisqa muddat. O'sha buni misol uchun o'zbekcha Wikipedia'ni foydalanuvchilari qilardi o'zi, balki 10 yilda qilardi, balki 20 yilda qilardi sekinlik bilan. Bu yerda o'sha tashkilot, jamoa tezlashtirishda, jarayonni sifatini oshirishda yordam beryapti va umuman qarorlar chiqarilgani, bunga qo'shimcha o'sha maqsadli mablag'lar ajratilgani shu tezlashtirishda jarayonni yordam beradi. Undan tashqari yana yoshlar uchun juda ham muhim bo'lgan, o'zbek tili uchun muhim bo'lgan, yoshlar jamoatchilik uchun muhim bo'lgan bu o'z yoshlar uchun ming kitob loyihasi bu yil ilmiy ommabop eng dunyoda, jahonda tan olingan sara kitoblar o'zbek tiliga tarjima qilinadi. Jarayonlar hozir allaqachon yo'lga qo'yilgan. 10 ga yaqin kitoblar tarjima qilib bo'lindi, nashriyotlar ishga tushgan, tarjimonlar, muharrirlar va hokazo juda katta jamoa ishlayapti. Keyinroq balki savollarda alohida to'xtalarmiz. Albatta, to'xtalamiz albatta va men ham shaxsan e'tirof etmoqchiman. Viki stipendiya imkoniyatlaridan o'zim ham foydalanib turaman. Yaxshi va kerakli ma'lumotlar bor. Siz ibrat farzandlardan ham foydalanishingiz kerak. Ibrat farzandlaridan ham foydalanamiz va savolni to'g'ridan-to'g'ri yo'naltiramiz. To'ppa-to'g'ri. Ibrat farzandlarini biz ko'ramiz. Yaqinda Begzod aka bir jiyanim aytib qoldi. Ibrat farzandlarida qaysidir level, ya'ni darajani tugatganingizdan keyin sizga sertifikat berilar ekan. Xuddi o'quv markazlariga borganingiz kabi. Shu bo'yicha umuman qamrov qanday bo'ldi ibrat farzandlarida? Kutilgandek bo'ldimi? Natijalar qanday bo'lyapti? Kim gapira oladi? Ibrat farzandlarida hozirgi kunda milliondan ortiq foydalanuvchi mavjud va bu loyiha kundan-kunga kengayib boryapti. Bu o'zi aslida bu nima uchun tashkil qilingan degan savol ham bordi. Masalan, hamma ham ana shu o'quv kurslarida deylik o'shani mablag'ini to'lab deylik foydalana olmaydi, hamma ham o'qiy olmaydi. Undan tashqari bugungi kunda o'sha bizda xorijda ishlaydigan va xorijda o'qishga ketadigan yoki asosan ayrim davlatlar bilan cheklanib qolayotgan mehnat migrantlari ham bor. Bu oqimni ham kerak bo'lsa o'sha sifatliroq yanada nima deydi aql bilan deylik bilim bilan o'zini mehnatini salohiyatni sotish maqsadida ham tashkil qilingan. Lekin bir narsa bor-da, bizda ta'kidlab o'tish kerak. Masalan, farzandga nisbatan o'qi demasangiz, o'qimaydi. Va bu loyihaga qanchalik o'quvchini jalb qila olayapsizlar? Ya'ni unda o'sha nazoratchi yo'q. Ustozlar shunchaki bilimni beradi, u olayapti yoki olmayapti degan savollarga ham javob bormi? Yo'q, bu yerda ilovaga kirsangiz, bu o'yinli tizim ham bor. Qaysidir leveldan o'tgandan keyin unga nishon beriladi, unga tabrik yuboriladi yoki sertifikat beriladi. Mana shu narsa ota-onani nazorat qilishiga yordam beradi. Ya'ni farzandi yoki o'sha foydalanuvchi qaysi darajada nima ish qilayotganligi haqida statistika berilib boriladi va bu o'z-o'zidan nazorat degani. Va undan tashqari o'sha foydalanuvchini qiziqtirish uchun qanaqadir o'yinlar, coinlar, nishonlar, tizimlari o'ylab topilgan va buni olish uchun ham o'qigisi keladi odam. Albatta, men ham ibrat farzandlariga qatnashib ko'rdim, ya'ni platformani yuklab oldim va inson qiziqish tufayli birinchi darsdan 5-darsga o'tishi
o'tib ketishni xohlaydi, lekin meni o'tkazishmadi. Birinchi darsni qilasiz, vazifalarni bajarasiz, ularni kiritasiz va sizni keyin ikkinchi darsga kiritamiz deyishdi. Bu juda zo'r qilingan va bizda hozir savol bor. Bu savolni esa sun'iy intellekt taqdim etadi. O'zbekistondagi yoshlar uchun intellektual va ijtimoiy loyihalarni yanada qulay va samarali qilish yo'lida hukumat yoki boshqa tashkilotlar qanday moliyaviy manbalar va resurslar taqdim etmoqda? Moliyaviy manbalar haqida gapirishyapti. Kim gapira oladi? Marhamat, aynan zakovat o'yinlariga to'xtalsak, shaxsan yaqinda faqat O'zbekistonda emas, chet davlatlarda ham bu o'yinlar o'tkazilyapti. Demak, yoshlarni qamrash va qachondir biz o'sha televizorda ko'rgan nima deydi, zakovat o'yinlarini shaxsan ishtirokchisi bo'lishdik imkoniyat bo'ldi-da, bu bo'yicha ajratilayotgan mablag'lar qanchalik o'zini oqlayapti? Marhamat. Zakovat intellektual klubi 2001 yilda tashkil topgan bo'lsa, 2022 yilgacha davlatdan bir uzoqda e'tiborsiz faoliyat yuritib kelgan, alohida o'zining resurslari hisobiga shu 2022 yil 20-yanvar sanasida prezidentimizni zakovat intellektual o'yinini ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish to'g'risidagi qarorlar bilan bunga davlatning jiddiy e'tibori qaratildi va katta miqdorda moliyaviy ko'mak ajratildi va shunga mos ravishda zakovat butun respublika bo'yicha keng yoyilib, buni ishtirokchilari million nafardan oshiq insonlarni qamrab olishga erishdi bugungi kunda. Mana shu 2 yil davomida zakovat tomonidan turli soha vakillari, turli yosh toifalari, turli xil ta'lim muassasalari, turli bosqichli ta'lim muassasalarigacha alohida o'zlarini turnirlari, zakovat musobaqalari joriy qilinib, tizimli ravishda o'tkazib kelinyapti va shu orqali barcha turli yoshdagi O'zbekiston aholisini mana shu ilmga, kitob o'qishga qiziqtirishga erishib kelinyapti. Nafaqat O'zbekiston yoshlari, balki dunyoning boshqa davlatlariga ham zakovat chiqdi. Ayta olasizmi, qaysi davlatlarda bo'ldi va rejalar qanday? 2024 yildan boshlab zakovat klubi faoliyatida bir yangi sahifa ochildi. Bu avval shu paytgacha zakovat o'yinlari faqat O'zbekiston hududida o'tkazib kelingan bo'lsa, endilikda zakovat chegaralarini yana ham kengaytirdi va xorijiy davlatlarga chiqishga erishdi. Masalan, shu vaqtgacha misol keltirishimiz mumkin, Tojikiston, Qozog'iston qo'shni davlatlardan, shuningdek rivojlangan davlatlardan, masalan, G'arbda, Germaniyada va Buyuk Britaniyada ham zakovat o'yini o'tkazildi. Bunda boshqa tashkilotlarning hamkorligi qo'l kelyapti bizga, masalan, Vatandoshlar jamoat fondi yoki O'zbekistonning turli davlatlardagi elchixonalari ko'magi katta miqdorda yordam beryapti va shu orqali O'zbekistonning xorijdagi fuqarolarini ham O'zbekistonning bir qismi ekanligini o'yin ishtirokchilari o'zlari his qilyapti. Demak, yani, bir maqsad yo'lida ularni zakovat vositasida, ilm yo'lida birlashtiryapti o'zbekistonliklarni. Demak, qachonlardir oddiy loyiha bo'lgan zakovat intellektual o'yini bugun o'sha davlat siyosati darajasida e'tibor qaratilayotgan bir loyihaga aylandi, quvonarli albatta. Bizda hozir aytishyapti, Telegramimizga audio savol kelibdi, uni ham tinglaymiz. Marhamat. Qandaydir loyihaga qatnashyapman, uyga kech kelaman deydi. Nimadir savol berib, ishtiyoqini qaytarishdan qo'rqaman. Farzandim rostdan ham qatnashayotganini qanday onlayn kuzatsam bo'ladi? Nazorat qilishning imkoni bormi? Bu ham mayli, dars paytidan ham foydalanib, shunaqa narsalarga jalb qilinmayaptimi bolalarimiz? Bu loyihalar bolalarni darsdan chalg'itmaydimi? Kim javob bera oladi? Haqiqatdan ham ota-onalarni o'ynaltirgan savolda. Misol uchun o'sha qo'limizdagi mobil qurilmadan yoki boshqa narsalardan qaysi maqsad yo'lida foydalanyapmiz? Biz loyihalardan foydalanyapmiz deb monitoringga olib boriladimi? Boya Mehrnoz juda ham chiroyli o'xshatish qildi. Loyihalar bu ekotizimga aylangan deb. Bu loyihalar har birida 100 tadan odam, kamida 100 tadan odam ish bilan ta'minlangan. Bularning hammasi deyarli yoshlar. Bu nima beradi? Avvalambor loyiha jamiyatimizda qaysir ma'noda aql markaziga aylangan, shu yerdagi faol yoshlarni deylik imkoniyatlarini ko'rsatib beradigan, ularni tarbiyalaydigan. Masalan, 1000 kitob loyihasi doirasida men nimani ko'raman? Bu tarjima maktabini yaratadi. Juda katta tarjima maktabini jamiyatimiz uchun yetishtirib beradi. Mutolaa loyihasida ham audio kitoblar, boshqa mana kitob bozorini yaratib beradi. Zakovat intellektual o'yini ham bevosita turli jabhalarga yoshlar hayotiga ta'sir qilib ketadi va shu ma'noda yoshlarni qamrab olish va ularni band qilish nuqtai nazaridan juda yaxshi loyiha. Endi monitoring qilish
nuqtai nazariga qaraydigan bo'lsak, mana shu loyihalardan foydalanish, agar u elektron platforma bo'lsa, har bitta loyihani o'zini statistikasi hozir ishlab turibdi, saytlari bor. Ya'ni uni necha yoshdagi bolalar foydalanyapti, qaysi auditoriya foydalanyapti, kunlik hisoboti chiqib turadi va bu asosida bemalol deylik jamoatchilik nazoratiga olish mumkin. Rahmat javob uchun. Bizda esa qisqa reklama va undan so'ng muhokamalarni davom ettiramiz. Zakovat, ibrat farzandlari, mutolaa, Wiki stipendiya, UzChess, Ustoz AI kabi loyihalar haqida bilasizmi? Bu loyihalar yurtdoshlarimizga, xususan yoshlarga nima beradi? Renessans minbari talk show'sining navbatdagi soniyalarida ushbu muhokamali savollarga javob topamiz. Intellektual loyihalar bo'yicha yoshlarni jalb etishda qanday qiyinchiliklar mavjud va ular qanday yechilmoqda? Bunday loyihalarda gender tenglik va xilma-xillikka qanchalik e'tibor qaratilmoqda? Renessans minbari talk show'sining dastlabki daqiqalarida bu boradagi ma'lumotlar ochiqlanib, yurtdoshlarimiz tomonidan yo'llanayotgan onlayn savollarga ekspertlar jonli efir orqali javob berishdi. Yozmani mana. Demak, jonli efirda Renessans minbarida davom etamiz. Bizga Telegram botimizga savol kelgan edi va uning yarmi ochiqlanmadi. Mehrinozga yuzlanmoqchimiz. Demak, bugun yaratilayotgan platformalarni o'quvchilar o'rgansa, bu dars programmasiga xalaqit qilib qolmaydimi, deb bir ota-onamiz qiziqqan ekanlar. Juda ham o'rinli savol. Men aytardimki, bu faqatgina yordam beradi. Hozir shunaqangi loyihalar tashkillanyaptiki, ularni dars sifati, ta'lim sifati, ularni intellekt oshishiga, DD saviyasi oshishiga xizmat qiladigan loyihalar bo'lsagina shuni tashkillashtirib, shunga mablag' ajratilyapti. Aksincha ularni vaqtini o'g'irlaydigan, ularni bir behuda ishlarga jalb qiladigan loyihalar umuman to'xtatilgan. Aslida ularga qarshi. Ha, biz bemalol shu jamoa nomidan ayta olamiz. Misol uchun, mana shu ko'p ta'kidlayotganimiz ibrat farzandlarim bu YouTube'da onlayn bepul tillarni o'rganish. Bu qanaqa qilib xalaqit berishi mumkin? Yoki vaholanki ota-ona shundoq ham mablag' sarflab farzandini faqat ota-onaga ham yordam beradi moliyaviy tomondan. Bolaga ham yordam beradi. Buni agar ichiga kirib, bir vaqt ajratib, ota-onalar ham o'zlari qiziqib ko'rishsa, qani bolam shu loyiha orqali nimalar bilan shug'ullanyapti deb ichiga kirishsa, keyin his qilishadi. Yoki Wiki stipendiya loyihasi bu o'sha o'zbekcha Wikipediyaga o'zi maqola yozadi. Maqola kiritadi. Inglizcha Wikipediyadan, ruscha Wikipediyadan va hokazo o'zi tilini o'rganadi. Boshqa tillardan yangi ma'lumotlar o'rganib, o'zi shu ishonchli manbalar orqali o'zbekchani boyishiga, o'zbekcha Wikipediya ham boyishiga hissa qo'shadi, xizmat qiladi. Shunga o'xshagan deyarli hamma loyihalar shunaqangi bir ularga yordam beradigan, ularni o'stiradigan, rivojlantiradigan loyihalar Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Bugun yurtdoshlarimiz bu loyihalardan qanchalik xabardor? Bu bo'yicha poytaxt mehmonlari va poytaxtliklardan javob qidirishga harakat qilgan muxbirimiz Vox Pop'lardan, ya'ni aholi murojaatlaridan, savollaridan javob qidirdi. Marhamat, tomosha qilamiz. Yurtimizda qanday ijtimoiy loyihalarni bilasiz? Bilmadim, to'g'ri qiziqmayman men o'zim. Eshitganman. Eshitganman. Eshitganman yoshlarga. Eshitganmiz-a? Yo'q. Zakovatda qatnashganmiz. Yo'q, faqat zakovatda eshitdim. O'zi bunday loyihalar nima uchun kerak? Yoshlarni rivojlantirish uchun. Bilim oshadi, men muloqotga kirishadi, madaniyat oshadi. Yoshlar bo'sh vaqtini to'g'ri yo'lda unumli sarflashadi. Dunyoviy bilimlarni, ma'naviy axloqiy negizlarini xalqimiz o'zlashtirish bilan bog'liq bo'lsa albatta foydasi bor. Salohiyatini ko'tarish uchun, ularning bilimini ko'tarish uchun, yoshlarni aqlini rivojlantirish uchun, dunyo qarashi kengayadi. Boshqa fanlardan bo'shliqlari to'ladi. Yoshlarni bilimini oshiradi. IQ'sini oshirish uchun kerak, dunyo qarashini kengaytirish uchun kerak. Nima deb o'ylaysiz, bunaqa loyihalarni ko'paytirishimiz kerakmi? Ko'paytirish kerak, keyin esa yaxshi taqdirlash kerak yoshlarni. Albatta ko'paytirish kerak. Bu loyihalarni ko'paytirish kerak, bu faqat foyda bo'ladi. Albatta kerak. Motivatsiya beradi. Yoshlarni, yurtdoshlarni fikrlarini ko'rdik va Sadullaki yuqorida ko'rgan bo'lsangiz, yoshlar bilmayman deb javob beryapti. Odatda 1-2 kishi zakovatni biladi, uning ham tarixi
tarixiy ildizlari uzoqroqqa borgani uchun fikrlaringiz bor edi. Yoshlarga umuman yurtdoshlarimizning fikrlariga nimalar deya olasiz? Bilmasligi mumkin. Sabab bu loyihalar hali yosh loyihalar. Oramizda eng kattasi Wikipedia bo'lsa, u 2 yil bo'ldi. Atiga. Ibrat Zakovat to'g'ri. Ibrat farzandlari endi 1 yil bo'ldi. Mutola endigina 4 oy bo'ldi. 4-5 oy bo'ldi. Tabiiyki bu jamiyatda hali shov-shuv bo'lib tarqab ketgan deyishdan yiroqmiz. Lekin shu holatda ham masalan mutola ilovasini o'zida 550 ming obuna foydalanuvchi bor. 550 ming bu kichkina raqam emas. Demak 550 ming odam bundan xabardor. 1 milliondan ortiq kitob o'qilyapti. Demak bu shuncha odam xabardor. Lekin bu bilan cheklanib qolmoqchi emasmiz. 24-yil so'ngiga qadar biz foydalanuvchilar miqdorini 1 milliondan oshirmoqchimiz. Mana shu harakat albatta buni targ'ibot ishlarini ham olib boryapmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda yoshlar kuzatadigan mana shunday bir televideniyalarda olib borilyapti. Akagin boyagi gapni sal davomi menda qolib ketdi. Maktab ta'limi bilan ham bevosita integratsiya qilingan mutola. Bu ham uni targ'iboti uchun juda ham muhim. Qanday desanglar, mana maktabda kitob darsliklarini ko'rsak, u yerda badiiy asarlardan odatda parcha beriladi. Chunki kitobga butun boshli asar sig'dirish mumkin emas. Endi o'qituvchilar hozir biz ko'rib turibmizki, o'qituv amaliyotda mutola ilovasidan o'qiysan, chunki biz maktab dasturida bor hamma badiiy asarlarni ilovaga yuklaganmiz. Audio shaklda ham, elektron o'qish ham mumkin. Shundan o'qiysan va dars ertangi darsga tayyorlanasan degan topshiriq beryapti o'qituvchilar. Bu ham bevosita integratsiya qilingan demak. Rahmat. Demak, bugun yoshlarimiz misol uchun bizning Ming kitob loyihasida Oxford Press University degan dunyoda mashhur nashriyot bor. O'shani seriyali juda ham mashhur kitoblari bor, har xil yo'nalishda, ekologiyaga oid darslik kitoblar va shular maktabi yuqori sinf o'quvchilariga bu yil oxirida kitoblar tayyor bo'lsa, o'sha 10 ming nusxada o'sha set bor, 25 ta yangi o'zbek tiliga tarjima qilingan turli sohalarga oid o'sha ilmiy ommabop kitoblar, darslik kitoblar yetkaziladi. Bu ham bir yutuq bo'ladi. Demak, yoshlarimiz bugun nafaqat bilim olishi bu platformalar orqali, balki kasb ham o'rganishi muhim hisoblanadi. Shunday ekan, zamonaviy kasblar, o'sha PR yoki HR sohalarini o'rgatishga ixtisoslashgan bizda platforma ham mavjud va menda bir savol tug'iladi-da. Bugun yaxshi daromad olib kelayotgan bu zamonaviy kasblarni o'rganish yoshlarga nima beradi? Umuman bu platforma qanchalik o'zini oqlayapti bugun? Nima uchun o'zi ustoz AI nima uchun nomni bunday qo'ygansizlar? Qiziq. Yoshlar ishlari agentligining ustoz AI loyihasi, ya'ni ustoz artificial intelligence, ya'ni ustoz sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt qismiga ketadigan bo'lsak, sun'iy intellekt qismi, ya'ni bizda o'zida zamonaviy kasblar va abituriyentlar o'qiladigan, tayyorlanadigan fanlar bo'yicha video darsliklar, ya'ni video materiallar tayyorlanadi. Sun'iy intellekt bo'ladigan bo'lsa, ya'ni testlar va YouTube ga kiradigan bo'lsangiz, subtitrlar. O'zbek tilidagi subtitrlarni tayyorlashda hozirda sun'iy intellektdan foydalanilyapti. Keyinchalikka veb platformalarimiz va applicationlarimizga, ya'ni ustozlarni gologramma ko'rinishida o'sha olib chiqish ishlari olib borilyapti hozirgi paytda. Bu sohaga o'z sohasining eng yetuk bo'lgan mutaxassislari jalb qilingan dars o'tish uchun va bugun yoshlar vaqtni qadrlaydigan bir davr desak adashmaymiz. O'z navbatida yana bir savolki, bugun oz muddat ichida zamonaviy kasblarni o'rganib, mobay daromadga ega bo'laman deb yoshlar qiziqib bu yo'nalishlarni o'rganishyapti-da. Va xolanki oliy ta'limda 4 yil yoki bo'lmasa magistratura plus 2 yil, 6 yillik umrimni sarflagandan ko'ra mana shu bilan daromad qilsam bo'ladi degan bir sayoz fikr ular ham yuziga kelishi mumkin-da ayrim fuqarolarda. Bunga qanday javob bera olasiz? Bu narsa hamma odam har xil tushunadi. Ya'ni tezroq yo'l bilan yaxshiroq daromadga chiqish uchun zamonaviy kasblar, ya'ni eng zamonaviylari hali universitetga targ'ib qilinmagan bular. Ya'ni mobilografiyani telefondan videoga olishdi. Universitetda birorta o'qituvchi kelib turib, u narsani o'rgatmaydi. Ya'ni o'rgatish manbalari juda ham kam. Shuning uchun professional video darslik olingan, o'shandan
hozir eng zo'r omma qabul qilgani o'sha mobilografiya darslari bo'lyapti. Demak, uni ham o'rganish kerak. Universitetga keladigan, universitetga keladigan bo'lsak, universitetda siz bitta yo'nalishni o'rganmaysiz, yetta sizni do'stlaringiz bo'ladi, networking kuchaygan bo'ladi yetta. Universitet networking baza uchun juda ham zo'r joy. Rahmat javoblar uchun. Bizda esa mavzuga oid yana bir reportaj mavjud. Bugungi kunda mamlakatimiz bo'ylab yoshlarning intellektual salohiyatini oshirish maqsadida ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etib, keraksiz narsalar bilan ovora bo'lib qolmasliklari uchun bir qancha loyihalar amalga oshirilmoqda. Ulardan biri Wiki stipendiya loyihasi. O'tgan 2 mavsum davomida 140 ming maqoladan 260 ming natijaga erishildi yoki bo'lmasa Markaziy Osiyoda 1-chi o'ringa ko'tarilgani yoki NDH davlatlari orasida 1-chi marta mahalliy til, ya'ni o'zbek tili, boshqa tillar, ayniqsa rus tilidagi tashriflardan o'zib ketgani, ko'rishlar, o'qishlar soni. Oxirgi paytlarda nafaqat O'zbekiston, balki dunyo mamlakatlarini hayratlanishga majbur qilayotgan shaxmatchilarimiz qayerga bormasin, raqiblarini biroz cho'chitib qo'ygani ham ayni bor gap. Bu yo'lda UzChess loyihasi yetarlicha ishlamoqda. Ularga yaratilgan sharoitlar esa shunchaki ajoyib. Bizning eng katta oliy maqsadimiz ushbu UzChess loyihasi orqali O'zbekistondagi eng chekka hududda ham shaxmatni bepul o'rgatishga o'sha YouTube va oddiygina o'sha internet yoki gadjet bo'lsa bo'ldi. Hindistonda shaxmat tashkil qilingan deb juda ko'p manbalarda keltiriladi. Deylik, istalgan odamdan so'rasangiz, Hindiston shaxmatni vatani deyishadi. Lekin oxirgi paytlar O'zbekiston shaxmatchi, o'zbekistonlik shaxmatchilarning qilayotgan natijalari o'sha aynan hindistonlik buyuk shaxmatchilar deymizmi yoki ekspertlar deymizmi, umuman xalqaro ijtimoiy tarmoqlarda yozayotgan gaplari bu turtki beradigan bo'ldi. Ya'ni O'zbekiston shaxmat millatiga aylanyapti. Trendda bugun ushbu loyihalar. Ularga talab ham, qiziqish bildiradiganlar ham anchagina. Eng muhimi, loyihalarga qo'shilish istagidagilar keragidan ortiq. Yoshlarning intellektual salohiyatini oshirish maqsadida bo'lgan trenddagi loyihalar haqida lavhani tomosha qildik va Bekzod aka, biz Zakovatni faqat televizorda ko'rardik oldin, lekin bugun imkoniyat bor, qatnashish imkoniyati. Bir necha marotaba qatnashdik ham jamoa bo'lib. Oddiy savol bermoqchiman. Avvalgi Zakovat bilan hozirgi Zakovat o'rtasida farq bormi? Ya'ni son deb sifatdan voz kechmayapmizmi demoqchiman. Yo'q, Zakovatda ishtirok etish ishtirok etuvchilarning ko'payishi hech qachon sifatning yomonlashishiga sabab bo'lmaydi. Chunki zakovatda professional ishtirokchi ham, havaskor ishtirokchi ham qatnashishdan faqat yutadi. Faqatgina yangi narsalar o'rganadi, o'ziga yangi ilm oladi, qiziq ma'lumotlar o'zlashtiradi va shu asosda qo'shimcha kitoblar o'qishiga sababchi bo'lishi mumkin bu. Umuman olganda zakovatda faqat zakovatda televizion formatda o'yinlar o'tkazilgan bo'lsa, hozirgi paytda sportcha versiyasi deyiladi. Bu bir joyda masalan 100 ta jamoa ham o'tirib bir xil savollarda o'ynashi mumkin. Bu zakovatning sportcha versiyasi deyiladi. Ya'ni hamma jamoaga bir xil sharoit, bir xil savollar o'qiladi. Javob varaqasini yozib topshirish orqali o'zlariga ochko qo'shib boradigan mana shunday musobaqa ko'rinishi bu sportcha formati deyiladi. Bu iloji boricha ko'proq ishtirokchilarni qamrab olish uchun eng yaxshi vosita. Eng yaxshi intellektual o'yin hisoblanadi. Chunki siz televizion formatda faqatgina bir mavsumda deylik 4 ta yoki 5 ta jamoa professionallar ishtirok etadi. Buni faqat televizor orqali odamlar tomosha qilish mumkin, lekin ular qatnasha olmaydi bu o'yinda. Imkoniyat juda cheklangan. U uchun ma'lum bosqichlarni bosib o'tishingiz kerak. Bu sportchi formatida esa xohlagan mahallada borsangiz ham to'garaklarda zakovat to'garaklari tashkil etilyapti. Maktablarda zakovat to'garaklari har hafta o'tkaziladi. Mana shu orqali aholiga yetib borish, ya'ni ishtirok eta olish imkoniyatini taqdim etadi bu tur o'yin. Va xolanki biz o'sha bolaligimizda o'sha savollarni qog'ozga yozib olardik va alohida platforma ham yaratilgan, bemalol kirib savollarni olish mumkin. To'g'rimi? Demak, unda kuzatuvchilar soni ham talaygina. Demak, kuzatuvchilar haqida gap ketar ekan, mutolaa platformasi haqida gapirib o'tdingiz va yil yakuniga qadar 1 millionga chiqarishni reja qilyapmiz dedik. Endi bugun mana shunday qurilmalar orqali qaysi platformaga qancha soat kirganligini monitor
monitoring qilish imkoniyati mavjudda. Endi shunchaki kirib ketayotganlar ham bo'lishi mumkin yoki qaysidir bir yo'nalishdagi yoki qaysidir bir kitobni ko'proq o'qiganlar bo'lishi mumkin yoki shunchaki o'qimaganlar bo'lishi mumkin. Ular ham songa kiradimi o'sha 1 millionning ichiga yoki faqat ishonchli bu raqamlar? Endi har qanday holat bo'lishi mumkin. Bu narsalar istisno qilinmaydi statistika chiqazilishda. Ilovaga deylik kuzatuvchi sifatida kirib hali hech qanaqa kitob o'qimagan bo'lishi mumkin. Lekin fakt shundaki, o'sha yuklab oluvchilar soni 550 ming tashkil qiladi. Endi o'qilayotganlar kitob o'qilayotgan kitoblar qanday hisoblanadi desiz, masalan bir odam, mana shaxsan men bir paytda o'zida 3 ta kitob o'qib boraman. 3 ta 4 ta kitob kafiyatga qarabdi. Demak, 1 million odam hozir 1 milliondan ortiq kitob o'qilyapti. Demak, shu 500 ming odam bir kimdir 2 ta, kimdir 3 ta shunaqa bo'lib 1 million kitob hosil bo'lgan. Kunlik foydalanuvchilarni kunlik kirishni ham hisoblaymiz biz 10% tashkil qiladi. 10% ham aslida ilovalar nimasida sohasida katta foiz hisoblanadi. 55 ming kam odam emas. Da. To'ppa-to'p. Shunaqa katta hisob bu ham. Rahmat javob qo'shimcha qilsam bo'ladimi boyagi savolga? Avvalgi zakot bilan bugungi zakot nima farqi bor? Bugun zakot bugunda faqat o'yin yoki klub emas, bu harakatga aylandi, yoshlarni birlashtiradigan harakatga. Avval faqat zakot o'yin o'ynalgan bo'lsa, bugungi kunda bizda bir tamoyil bor, zakot bu faqat o'yin emas degan. Ya'ni bunga ko'ra biz faqat zakot o'yini emas, shunga yaqin bo'lgan yoshlarning intellektual salohiyatini, aqliy qobiliyatlarini yanada rivojlantirishga xizmat qiladigan turli loyihalarni ham o'tkazib kelyapmiz. Masalan, bu zakovat mnemonika deylik. Mnemonika bu turli raqamlar, ismlar, umuman ma'lumotlarni eslab qolish. Demak, yo'nalishlarni keng qamrovli demoqchisiz. Musobaqa o'tkazdik. Va aynan mana shu yo'nalish bo'yicha bizda sun'iy intellektda savol bor, birgalikda eshitamiz, marhamat. O'zbekistonda yoshlar harakatlarini rivojlantirish uchun intellektual va ijtimoiy yo'naltirilgan loyihalarni qo'llab-quvvatlash dasturlari mavjud. Ular yoshlar uchun ta'lim, mentorlik, loyihalar va boshqa imkoniyatlarni taqdim etish orqali ularning intellektual va ijtimoiy rivojlantirishiga ko'maklashadi. Unday dasturlar va loyihalar yoshlar kichik biznesini boshlash, ijtimoiy muammolarga yetim topish va shaxsiy rivojlanish uchun muhim imkoniyatlarni taqdim etishga yordam beradi. O'zbekistonda mana shunday loyihalarda o'ziga xoslik va milliy mentalitetga e'tibor qaratilganmi? Qisqa tanaffusdan so'ng aynan mana shu savolni muhokamasini o'rtaga tashlaymiz. Bilamizki, bugun biznesga qiziquvchilar juda ko'pchilikni tashkil etadi, ammo ularning hammasida ham o'rganish uchun imkon bo'lmaydi. Ustoz AI loyihasi yoshlarga shunday imkoniyatni taqdim eta oladimi? Bizning minbar atrofidagi muhokamalar davom etadi. Wiki stipendiya marafoni auditoriyasining asosini kimlar tashkil qiladi? Hamda Wiki maqola yozuvchilari qanday rag'batlantirilmoqda? Qisqa vaqt ichida butun respublika miqyosida 100 minglab yoshlarni birlashtiruvchi harakatga aylangan loyihaning viloyatlardagi, chekka hududlardagi natijasi qanday? Renessans minbari, muhokamalar markazi. Demak, biz jonli efirda muhokamalarni davom ettiramiz. Bir necha daqiqa oldin sun'iy intellekt bizga savol tashlagan edi va o'z navbatida Mehrinozga yuzlanmoqchimiz. Ayta olasizmi, aynan mana shu loyihalarda milliy mentalitet haqida so'z bordi sun'iy intellekt tomonidan. Bunga fikringiz qanday? Mavjud yoki yo'q? O'zi umuman bu biz hozir ta'rif berayotgan loyihalarni hammasi intellektual loyihalar va bularni asosida umumbashariy qadriyatlar, umumbashariy g'oyalar ham turadi. Albatta, milliy qadriyatlarimiz hokazolar ham bor, lekin mentalitet so'zi bilan aynan bog'lash intellektual loyihalarni biroz mantiqqa zid bo'lishi mumkin. Chunki milliy mentalitetimizda ijobiy tomonlar bilan birgalikda bugungi zamonda allaqachon salbiy jihatga aylangan mentalitet nimasida so'zi ostidagi illatlar ham bor-da, bular haqida shu jadidlar ko'p gapirgan, ko'p tanqid qilgan va hokazo. Umuman milliy mentalitetni o'zi nima, buni negizida qanaqa nimalar bor, illatmi, qadriyatmi, bu orqali jamiyat shakllanadi, rivojlanadimi yo orqaga ketadimi, shunaqa savollar bor. Shuning uchun biz intellektual loyihalarni milliy mentalitetimizga mos keladimi degan savol bilan boshlamaymiz hech qachon. O'sha bu yangi jarayon
butunlay bir yosh jamiyatni faqat rivojlanishiga, yuksalishiga hissa qo'shadigan jarayon bo'lishi kerak deb o'ylayman va albatta bular uzviy o'sha jadidlarni g'oyasini davom ettirish ham deyish mumkin. Yangi bir harakatlar deyish mumkin. Nomlaridan ham kelib chiqadigan bo'lsa, mana o'sha ibrat farzandlari deyilgani yoki bo'lmasa o'sha balki yashirin loyihasi Behbudiyning nimasi? Demak, o'sha jadidlarni bir g'oyalarini amalga oshirilayotgan bo'lsa, qaysidir ma'noda bir ochiqdan-ochiq isbotlash kerak emasdir, balki yashirin mentalitet mavjud degan. Eng muhimi milliy mahsulot bular. Milliy mahsulot. Milliy g'oya. Shuni o'zi milliyligimiz, milliy kontentligini o'zi muhim bu yerda va Mehrinoz aytgandek, bu yerda eng pishiq puxta qiladiganimiz loyihani boshlashdan oldin unga bir g'oya beriladi albatta. Mana jadidlarni boshlagan ishlarini davom ettirish maqsadida. Mana mutola loyihasiga keladigan bo'lsak ham Behbudiy bobomiz 1908-yili o'sha Turkistonda ilk bor aynan mutola xona ochgan. Ya'ni kitob olib ketadigan emas, bevosita kitob o'qib o'sha yerda qiroatxona ochganlar. Demak, mana shu mutola xona bir necha yilda o'sha millatni deylik kitobxon bo'lishini istamagan kuchlar tomonidan yopilgan. Mana biz hozirgi kunda mutola loyihasini boshlab, go'yoki Behbudiy boshlagan xayrli ishni davom ettiryapmiz. Mana shu uni o'zi ham ana shu bizning muhim g'oyamiz hisoblanadi. Zamonaviy yo'nalishi desak adashmaymiz. Va bu kabi intellektual loyihalar millatni tafakkurini mahdudlashtirishga, toraytirishga emas, aksincha kengaytirishga hissa qo'shish kerak. Shu tomonlama qaraymiz biz ko'pincha. Rahmat. Kelganda Begzod aka, achiqroq, tanqidiyroq savollarga o'tamiz. Umuman olganda, hozirgi kunda tan olamizmi, yo'qmi, yoshlarni qo'lidan olib kelib o'qishga qo'ysa ham o'qimaydiganlar topiladi va ba'zi biz ham mana shunday dangasalikka yo'l qo'yganmiz. Ustoz AI, hozir aytdingiz, tashqarida o'tirganimizda biz video montajni o'rgatamiz, mobilografiyani o'rgatamiz. Men mobilografiya darslarini juda qimmat pulga sotib olib o'rganganman, jurnalistik faoliyatimga kerakligi uchun. Aytingchi, sizning platformangizda o'rgangan yoshlar to'g'ridan to'g'ri kelib biz bilan ishlash imkoniyatiga ega bo'ladimi? Ya'ni ularni qo'lida aniq bir yo'nalish bo'ladimi yoki faqat birinchi bosqichdagi ta'lim beriladimi ularga va bugun qamrov qanday bo'lyapti? Yoshlar kelyaptimi? Chunki xalqimizda bir narsa bor, pul kuymasa, intizom bo'lmasa, kimdir yoningizni nazorat qilib turmasa, u narsani o'rganmaysiz. Hozirda ustoz loyihasida o'tgan haftalik statistika bo'yicha 68 mingta yosh o'qiyapti, ya'ni o'rganyapti. Zamonaviy kurslar, unda abituriyentlar o'qiyap turgan fanlar, tayyorlanyap turgan fanlar bo'yicha ta'lim olishyapti, tahsil olishyapti. Endi mobilografiyani o'rganish uchun o'zi 37 ta dars reja qilingan. 37 ta darsda ya'ni ipidan ignasigacha to'liqligicha o'rgatilgan. Ya'ni telefonda kamera yuklashgacha, ya'ni professional kameraga o'xshash Black Magic app degan naqa bor, programma bor. Ya'ni bu iOS uchun o'shani hatto yuklab, uni sozlab, qanaqa rasmga olish, qanaqa videoga olish, quyoshda qanaqa videoga olinadi, ya'ni ularda foydalanadigan uskunalar, mobilografiya, mobilograflarda foydalanadigan uskunalar, ya'ni stabilizatorlar, filtrlar, ya'ni cage deydi, qafas qanaqa qo'yilishi, telefonda qanaqangi qo'yadi, har bir narsasi to'liqligicha o'rgatilgan. Ya'ni uni qunt bilan, ya'ni intizom bilan dedingiz, intizom bilan boshidan sekin o'rganib ketiladigan bo'lsa, bemalol undan keyin ishlay oladi, kuch topa oladi. Lekin bir narsada endi misol uchun shunchalik bir professional darajada ustozlar har bir yo'nalishni mukammal o'rgatar ekan, nimaga biz pul sarflayapmiz? Nimaga aynan mana shu platforma shuncha yoshni qamrab ola olmayapti-da? Tekin baribir. Endi bitta narsada bu loyihalarni butun yoshlarni to'la qamrab olishni maqsad qilgan deyishi g'oyani o'zi biroz noto'g'ri. Demoqchi bo'lganim, aynan mana shunga pul sarflamoqchi bo'lganlarni qamrab olaylik. Mobilografiya bo'yicha o'nlab kurslar bo'lsin, yuzlab bo'lsin, lekin kimdir tekinini xohlaydi. Tekinini xohlaganda tekini bo'lmasligi yomon. Va ana shunday, masalan, o'zi qunt qilib, o'zi ustida ishlaydigan xarakterli insonlar bor. Ularga imkoniyat bu. Ya'ni loyihalar bu yoshlar uchun imkoniyat sifatida qarash kerak. Tanlov imkoniyatini. Demak, tekin bilan pullikni ham farqi bor.
Ya'ni o'rgatish darajasida. Yo'q, nima gap? Undan ancha baland bo'lishi mumkin, lekin kimdir pul sarflab o'qisam yaxshi o'qiyman deydi. Men ham masalan ingliz tilini qatnab o'qisam yaxshi o'qiyman degan tasavvur bo'lgan menda ham. Ya'ni bu xohlasam unga boraman, pulim bo'lsa, xohlasam ibratda o'qiyman. Ya'ni bu imkoniyat deb qarash kerak, lekin bu hamma yoshlarni qamrab ololmayapti yoki hamma yoshlari ehtiyojida emas degan nimani qo'yish, maqsad qo'yish biroz noto'g'ri deb o'ylayman. Ayniqsa chekka viloyatlarda, hududlarda kadr yetishmovchiliklari bor. Zamonaviy sohalarni mutaxassislari o'rgatadigan mutaxassislar, repetitorlari yoki bo'lmasa moliyaviy yetishmovchiliklar juda ham ko'p bo'lishi mumkin. O'zimiz bilamiz, to'g'rimi? Viloyatlarda, hududlarda. Kitobni qo'liga olib o'qiyman dedi. Hech qachon dedi, uni hidi bor dedi, uni saqlayman kutubxona dedi. Kimdadir ana shu qo'liga olib o'qish imkoniyati yo'q. Deylik, kitob qimmat bo'lishi mumkin. Uni yashaydigan hududda kutubxona, kitob do'koni bo'lmasligi mumkin yoki u ana uzoq masofaga qatnaydigan shofyor bo'lishi mumkin. Ya'ni metroda yurishi mumkin. U bahona topa olmasligi kerak, kitob qimmat, kitob qo'limda yo'q deb u o'sha quloqchinlar orqali ham audio kitobni eshitaverish kerak. Biz unga shunchaki imkoniyat, ya'ni kitob bozori uchun imkoniyat yaratib berilyapti. Unga qaraymiz. Rahmat javob uchun. Nafosat, yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, ma'lum bir yo'nalishni o'qigandan keyin ularga sertifikatlar berilishi yoki bir taqdirlanishi, ballar belgilanishi, aynan bironta bir yo'nalishni tugatadigan bo'lsa, avvalo olingan bilim o'zimiz uchun, lekin biron bir joyga borganda, men aynan mana shu platforma bo'yicha ma'lum bir kasbni o'rgandim deganda taqdim etiladigan hujjat qanchalik ishonchli va u taqdim etiladimi o'zi? Ya'ni sertifikat yoki diplom bo'lishi mumkin. Birat farzand. Ya'ni bizdan hujjat talab qilinadida, bu hech kimga sir emas. Qayerda o'qigansan, nimani o'rgangansan, qani hujjat degan joyiga nima ko'rsata olamiz biz? Hujjat degan joyiga har birta yo'nalishda, ya'ni bizda sohalar kesimida bo'lganligi uchun sohalardek undan ichkarida modullar bor. Har bitta modullardan o'zini testlarini yechib, ya'ni amaliy va nazariy topshiriqlarini yechib o'tgandan keyin 70%dan yuqori natijaga erishadigan bo'lsa, sertifikat taqdim qilinadi unga. Lekin bu yerda asosan portfolio asosiy o'rinda. Asosan portfolio uchun bo'ladi. Ya'ni sizlarga video montajga odam kerak bo'ladigan bo'lsa, hech qachon undan qanaqa sertifikating bor, qanaqa o'zimiz savolimizni o'zingizga beryapsiz. Universitetda diplomi kerak, diplomi bormi senda yoki qanaqadir narsalar so'ralmaydi. Masalan, sen qo'lingdan nima keladi? O'zi nima qila olasan degan savol bilan bo'ladi-da. Rahmat. Savollarga yuzlansak, bizda audio savol bor, menimcha uni eshitamiz hozir. Marhamat. Qashqadaryoning kitob shahridanman. Hozirda mashhur bo'layotgan loyihalarda qatnashgim keladi. Zakovatda ishtirok etish niyatim ham bor. Bizda ham bo'ladi, ammo poytaxtchalik ommalashmagan. Keyin nuqul ishtirokchilarni ko'rsak, o'sha jamoatchilik faollari Facebook, Twitter aktivlari bo'lib chiqadi. Buni atay reklama uchun qilasizlarmi? O'yin e'lonlarini iltimos, chekka qishloqdagilar ham eshitadigan darajada tashkillashtiringlar. Marhamat. Demak, savol jiddiy. O'z-o'zidan sizlarga yuzlanamiz. Bu PR uchunmi? Haqiqatan ham biz Zakovatdagi o'sha qatnashchilarni tanib bo'lganmiz. Bundan rostdan ham PR maqsadi ham ko'zlangan. Masalan, jamoatchilikning bir mashhur vakillarini biz alohida chaqirib shou o'yini tashkil qilamiz. Ya'ni shou bizni odatiy bilimdonlarimizdan zerikkan yoki ularga qiziqmaydigan aholi tomoshabinlar ham masalan estrada vakillari chiqishi mumkin, mashhur aktyor aktrisalar chiqsa, ularga qiziqib ham o'yinni ko'rishlari mumkin. Lekin bu orqali yana ham qamrab olinyapti. Poytaxtda shundoq ham, imkoniyatlar talaygina va biz yo'l-yo'lakay ham u mashhurlarni ko'rish imkoniyatiga egamiz. To'g'ri, televideniya orqali, o'sha Zakovat o'yini orqali o'sha mashhurlarni ko'rish imkoniyati ham bu yaxshi, lekin chekka hududlarda mana shu o'yinlarni o'tkazish, qatnashish masalasi. Yoshlar agentligini tizimida gapingizni bo'ldim, uzr, keyin davom ettirsangiz bo'ladi. Juda katta armiya bor bu yoshlar yetakchilari. 10 mingdan ziyod mahallani har bittasida bittadan yoshlar yetakchisi bor va mana shu uyushtirilayotgan, tashkil qilinayotgan muhim loyihalarni qanchalik o'sha mahallaga, chekka qishloqqa yetib borishida kadrlarning sifati muhim.
Ya'ni qaysi mahallada yetakchi tashabbuskor bo'lsa, zo'r bo'lsa, haqiqatda o'sha mahallasidagi yoshlarni qamrab ola olsa, so'rovnomalar tashkil qilib, o'sha shaxmatga qiziqadimi, zakovatga qiziqadimi, tilga qiziqadimi, hammasini jalb qilib, ularni orasida chunki mablag' barobar ajratiladi, topshiriq barobar beriladi va endi 10 mingta hammasi jonkuyar bo'lgan, hammasi bilimli bo'lgan, saviyasi baland bo'lgan yetakchini topish qiyin-ku. Lekin asosiy vazifa ham shuda, yetakchilar yetakchi nima uchun saylanadi? U o'sha hududda boshqalardan ajralib turgan bu yerda inson omili bor-da, robot mas'uli. Ularni hammasini bir xil programmalashtirib qo'ya olmaysiz. Ular inson va ularni saviyasi, salohiyati, sifati muhim. Va ularga yuklatilgan vazifalar ham talaygina. Albatta imkon qadar o'sha shaffof tarzda nimalarni, kadrlarni qo'yilgan va ularni maoshi ham juda ham yaxshi. O'sha tuman qishloq sharoitida katta oylik olishadi o'sha mahalla yetakchilari va yoshlar yetakchilari eng quyi bo'g'indagi o'sha yetakchilarimiz juda katta kuch mana shu yo'nalishda. Shu loyihalarni qancha ko'p targ'ib qilishsa, bizni hozir ko'rib turishgan bo'lsa, qancha jon kuydirishsa, har bitta nimaga yoshga yetib borsin, xabardor bo'lsin deyilsa, endi u haqiqatda ishlay boshlaydi. Bu murojaat demak. Albatta. Siz tomoningizdan. Ya'ni tushuntirishamda, tizim shunaqa tizimi bor buni allaqachon, faqat inson omili kadrlar sifati bu yerda baribir sizga xulosa uchun yuzlanmoqchiman, faqat bir daqiqa vaqtimiz qoldi. Bugun taqdirlashga qanday e'tibor berilyapti? Yuqorida yurtdoshimiz ham aytib o'tdilar, shularni aytib o'ting. Masalan, taqdirlash ko'rasizlar, har bitta yo'nalishda yosh kitobxon tanlovida Spark'dan boshlangan birinchi, hozir elektromobil beriladi. Viki stipendiyani o'zida mana birinchi o'ringa 50 million 40 million, ikkinchi o'ringa 40 million, uchinchi o'ring 30 million edi. Bu yil mana 150 million birinchi o'ringa, ikkinchi o'ringa 120 million, uchinchi o'ringa 100 million. Endi bu yil lekin jamoaviy qatnashishadi. Paramarafonlar ham tashkil qilingan. Umuman mutola loyihasi, ibrat, zakovatda endi aytmasa ham bo'ladi. Yiliga 50 milliard pul ajratilgan va shu 50 milliard albatta bilimdonlarni kashf qilish, rag'batlantirishga qaratilgan. Juda ham ko'p har bitta loyihani rag'bati bor. Rag'bat bo'lsa, yoshlar yana ham qo'shiladi-da. Demak, qo'shimcha qilsam bo'ladi oxirida. Yaratilgan imkoniyatlar talaygina ekan, demak, rag'bat ham shunga yarasha. Hurmatli yoshlar, sizlarga yuzlanmoqchimiz. Ota-onam qachon pul beradi va men repetitorga, maxsus tayyorlovga boraman deb emas. Hammada bor. Qo'limizdagi mobil qurilmani olamiz va mana shu yoshlar uchun yaratilgan platformalarni shunchaki ko'chirib olib, o'rganish orqali yoki ularda qatnashish orqali katta mablag'larga ega bo'lish imkoniyati bizda mavjud ekan. Shunchaki erinchoqlik qilmasak bas. Dangasalikni chetga surish va mehnat qilish vaqt keldi. Biz bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat. Ertaga 20:00 da ko'rishguncha omon bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.